2020 yilning may oyida Farg'ona viloyatining Marlon shahri, Yo'ldosh shaharchasida istiqomat qiluvchi Gavhar opa Qoraboyeva tomda bolalarga onlayn dars o'tayotganligi aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda muhokamalarga sabab bo'ldi. Yo'q, unaqa. Yo'q, hech narsa bo'lmaydi. Xudoy, Xudo o'zi saqlasin. Gavhar opa tomda dars o'tganining ham sababi bor. U yashayotgan hududda mobil kompaniyalari qoniqarli tarzda ishlamaydi. Ishlasa ham ma'lum bir yerda ishlaydi. Shu sababli tomning bir qismida aloqa chiqqanligi uchun opaning turmush o'rtog'i shu yerga sharoit yaratgan. Endi iloji yo'q, yana tomga chiqyapmiz, tushyapmiz, chiqyapmiz. Mana shu bilan ertamandan kechgacha shu endi darslarni boshladik. Onlayndan musiqa darslari boshlandi. Endi juda hayronlikda qoldik. Bu muammoni tezroq yechish kerak-da endi. Gavhar opani qiynayotgan mobil aloqa muammosini ijtimoiy tarmoqlarda mutasaddilar ko'rib, uning xonadoniga kelib, 15-iyun sanasigacha yangi aloqa qurilmasi o'rnatishga va'da berib ketganlar. Ammo oradan shuncha vaqt o'tsa-da, yangi qurilmadan darak yo'q. Yordam beramiz deb va'da berishdi, intervyular berildi, lekin mana shu vaqtgacha hali bitta rahbariyatdan yoki o'sha tarmoqlardan hech kim kelgan yo'q, hech kim yordam bergan yo'q. Jonkiyar ustoz bugun kunda ham tomga chiqib bolalarga onlayn tarzda dars o'tayapti. Ammo biroz sovuq tushgani bois opaning mazasi qochgandek. O'z uyi, o'z manzili bor. Biroq mobil aloqa yaxshi ishlamagani uchun shahar markazidan ijaraga uy olib, vaqtincha yashab turishni rejalashtiryaptilar. Majbur biz ijaraga chiqishga shaharda balkim yaxshi ishlar o'y ketyapti, balkim yaxshi ishlar internet. Endi qaysidir ma'noda o'zingizni uyingiz bo'lib ijarada yashash qaysidir ma'noda alam qilsa kerak. Juda ham ta'sir qilyapti. Juda ham biz shunaqa ahvolda qoldik. Juda ayanchli hol. Biz uchun ayanchli hol. O'zimizni uyda yashamasdan ijaraga chiqqanimiz, oilamiz bilan juda ayanchli hol hozir. Aholini bir necha yillardan beri gaz va suv muammosi ham qiynab kelyapti. Masalan, 65 ta xonadonga mo'ljallangan kattakon transformatorda 300 dan ziyod oilalar mana shu transformatordan foydalanyapti. Bu degani bu hududda chiroq juda ham past holda. Aholi bir necha marotaba mutasaddilarga murojaat qildilar, ammo mutasaddilardan aniq va qoniqarli javob olishgani yo'q. Mazkur muammolar bo'yicha shu kuni biz Farg'ona hududiy elektr tarmoqlari korxonasi aksiyadorlik jamiyati hamda O'zbek Telekom aksiyadorlik kompaniyasi Marlon shahar bo'limi bilan bog'landik. Manzilga kelib aholi muammosini tinglashlarini istadik, ammo ulardan qoniqarli javob olmadik. Aniqrog'i, manzilga kelmadilar. 2 hafta, 3 hafta yo'qolib ketadi suv, daraxtlar qurishni boshlayapti. Qanchasi quru bo'ldi, sinib bu bo'lib yotibdi. Svet muammosi endi yangi qo'ygan mahallaga transformator qo'ydi-yu stolbaga o'rnatib ketdi. Ulagan yo'q hali. Bordik, departamentgacha bordik Farg'onada viloyat nimasiga. Zam viloyat energiya tarmoqlari nimasining zam injenerimi kelib chiqdi. Men mahalladan 3-4 kishi bo'lib boruvdik. Oqsoqollar. Bitta opa xat yozgan ekan. U xatiga hali javob berishgan yo'q. Qo'l qo'yib bering, qo'l qo'yib bering deb yurishibdi. Muammoni yetsalang keyin qo'l qo'yib beraman degan u ham. Qo'ni-qo'shnilar hammasi tayyor suvni olib kelishga bemalol o'zimiz yordam beramiz. Qancha sarf bo'lsa o'zimiz yonimizdan olamiz. Iloji yo'q. Endi baribir har oyi 70 ming, 80 mingga suv sotib olyapmiz. Ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili 21 asrning 2020 yilida turibmiz. Bugun zamon soat sayin taraqqiy topmoqda. Barcha sohalarga axborot texnologiyalarini joriy qilish haqida davlatimiz rahbari jon kuydirib turganida, bugungidek murakkab pandemiya sharoitida o'qituvchilarning dars o'tishlari uchun barcha sharoitlar yaratilishi talab etilayotgan paytda mana shunday muammolar bizga taalluqli emasdek ularga ko'z yumayapmiz. Afsuski, mobil tizimning chekka hududlarda hamon muammo bo'lib qolayotganiga ahamiyat berilmayotgani rost gap. Aslida Xamis qahramoni yashaydigan hudud unchalik chekka hududda emas. Shundoqqina viloyat markazining biqinida. Xo'sh, mana shu hududlarga internet tarmoqlari qachon yetib boradi? Quyosh terakka chiqqandami? Mutasaddilar mazkur muammolarga yechim izlashdi. Jonbozlik ko'rsatishlariga ishonib qolamiz.